Assalomu alaykum, hurmatli YouTube kuzatuvchilari. Xo'p, ishxonamizdan ishlarimizni beskiraski holatda cho'rni ish jarayonlarini ko'rsatib bermoqchimiz. Xo'p, biz hozir bir necha xil darvozalar tayyorlatganmiz. Mana hozir sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Mana shu darvozamiz, xo'p, Xitoy variant relisli darvoza. Xo'p, bu mana yasalish jarayoni davom etmoqda. O'zlaring ko'rib, kuzatib borasizlar. Ishlarimiz bu darvozamizdan bitgandan keyin qo'yib boramiz. Hop, navbatdagi darvozalarimizni ko'rsatamiz. Hop, bu darvozamiz ham Samarqand fason darvoza. Mana bizda Samarqand fason darvozalar variant ko'p. Hop, mana rasmini ko'rsatib qo'ying. Mana shu darvozamizni yasayotganmiz. Hop, buni yasalish jarayonlarini ko'rsatib beraman. O'rtoqlar, bizda Samarqand fasonda 2 xil variantidan tayyorlayotganmiz. 2 qavat shumkali varianti, hop, 3 qavat shumkali original varianti. Hop, yasalishini ko'rsatib qo'yaman, o'zlaring bitta e'tibor qilib qo'yasizlar. Samarqand fasonda, hop, mana materiallari qalin holatda. 10 ga 10 profilli qalin stena, 6 ga 4 profilli ham 1.7 qalin stenasi ishlatganmiz. Arka qismlariga e'tibor qilib qo'yasizlar, mana arkalari profil to'rg'amasdan butun holatda chiqaramiz. Bu shpagulubga yemasdan uzoqqa xizmat qilishga daxl qiladi. Mana bu admanka qismi, o'zlaring bitta e'tibor qilib qo'yasizlar darvozamizga. Hop, bunisi 2 qavatlik, bezagi bilan 2 qavat bo'ladigan varianti. Endi keyingi variantini ko'rsataman. Mana bu 3 qavatlik original variantini tayyorlayapmiz. Hop, karobka qismi mana 10 ga 10 profil qalin stenada, past qismi shiviler qilganmiz. Chirimasligi, egilmasligi hisobini olinadi. Hop, karobkasiga shiviler qilsa ham bo'ladi, buyurtmaga qarab qilib beraveramiz. Darvozamizni bu original variantda semizligi 6 sm holatda yasaladi. Ichi ponni shumkali qilamiz. Mana arka qismi mana shu joyda to'xtatilgan. Buni ham arkasini bu darvozamizga o'xshatib bir xilda qo'yamiz. O'rtoqlar, ishlarimizni kuzatib boringlar. Kimgadir Samarqand fasonga qiziqish bo'lgan bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Mana shu holatda qilib, original qilib chiqarib beramiz.